Keling aka, almang, keling. Keling opa, keling. Shaftolimi? Aka, shaftoli bormi? Qishdami? Qishda shaftoli bo'lmaydi. Mana alma bor, yashil alma bor, qizil alma bor. Shaftoli Qaysidan yo'q? qo'yib? Yo'q. Ha. Olmalaringiz qanchadan bo'lyapti? A, yozilgan-ki. 8000 so'm, 10 000 so'm opa. Necha kilo qo'yay? Yo, to'xtang xola, to'xtang. Banan qancha? Tak, 25 000 so'm opa mana aka. Zakonning narxi hech kimda yo'q mana. Ehe. A buni shunday ana bo'lyapti-ku, xol bosyapti. Ichi ham qop-qora bo'lib ketgan bo'lsa kerak, a? Hozir man senga qorayib ketgan desam, olasan-da keyin buni. Yo'q. Yo'q, opa bu zakonli banan, bu javob, mana bu xolchalarida bu. Beraymi opa? Kelishtirib Yo'q. turaylik. Mandarin qancha? Apa 8000 so'm kilosi. Beraymi 2 kilo? Bularning shu yer bo'lsa kerak, a? Hozir man senga shu desam olasan-da. Yo'q. A, yo'q opa, bu asalda shirin. 2 kilo qo'yib beraymi? Chiroyli qilib. Yo'q. Limon yo'qmi? Yo'q, lekin opa limon yo'q-da. Limoning yo'q ekan. Agar bo'lganda olaydim. دختری مثل گل چه رنگ و روی داره. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Aka, bitta 16 Pro bera oling. 16 Pro nechi pamyatligi? 256 talik. Xo'p. Puli naqd. Tanlovda adashmang, Icebek bilan bo'ling. Ha, kimsan? Sen kimsan? O'zing kimsan? Sen meni boshlig'imisan, yo hokimiyatda ishlaysanmi? Ha, sen oddiy bir bachasan, sani bir minutda patarot qilsa bo'ladi. Bir minutda.